Ko'rinamiz. Demak, o'tmoqchimiz. Takror aytmoqchiman, Lily brendi siz uchun omad kaliti shousini tashkillagan va har oyning 1 va 15 sanalarida ajoyib bo'lgan sovg'alar, sovrinlar sizni kutyapti va men bir qator sizni aynan 1-15 sanada bo'ladigan shouklarimizda nimalar kutayotganini ma'lumot o'rnida aytib o'tmoqchiman. Demakki, Bodo mini elektromobili birinchi sanada o'tkaziladigan shoumizda bosh sovrin sifatida qo'yilgan. Undan tashqari 10 ta qimmatbaho maishiy texnika va ko'plab qimmatbaho sovg'alar sizni kutyapti. Qanday qilib bu sovg'alarni men yutib olishim mumkin? Qanday qilib, voy, tasavvur qilyapsizmi? Elektromobili, siz elektromobil yutib olishingiz mumkin mana shu Lily brendiga qarashli mahsulotlarni xarid qilish orqali. Oddiy sharti, ta'kidlab o'tganimizdek, har birida promokodlar bor. Siz promokodlarni botimizga yuborasiz. Qaysi botga? Qayerdan topsam bo'ladi bu botni? Birorta joyda yozib qo'yasizlarmi desangiz, mana mahsulot ustida Telegram botlar yozilgan. Поиск orqali qidirasiz va promokodni kiritib, siz mana shu o'yinni, mana shu loyihaning ishtirokchisiga aylanasiz. Qarshi bo'lmasangiz, mahsulotni men joyiga qo'yib qo'yaman va ikkinchi yana bir ma'lumot aytmoqchiman. Faqatgina bir marta yuborsam bo'ldimi? 5 ta yuborsam yoki 15 ta yuborsam, 25 ta yuborsam, sal foydasi menga ko'proq bo'lmaydimi degan fikr ham hozir sizda tug'ilishi mumkin. To'g'ri. Agar siz promokodni ko'proq yuboradigan bo'lsangiz, albatta top 10 talikka kirish imkoniyati ham sizda bo'ladi va albatta mana shu top 10 talik jarayonlarida alohida taqdirlanadigan bizda jarayonlar bor. Ya'ni biz top 10 ta ishtirokchilarimizni alohida taqdirlaymiz. Ya'ni siz qanchalik ko'p bizga promokodlarni yuboradigan bo'lsangiz, sizni ballaringiz soni oshib boradi, oshib boradi va bizda maxsus top 10 talikka kirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Xo'sh. Ha. Hozir qo'shimcha ma'lumotlar bo'ladi. Efir paytida shunaqa menga qo'shimcha ma'lumotlar aytib turishsa, to'g'ri tushunasizlar. Mahsulotlarimiz 1000 so'm, 2000 so'm, juda ham cho'ntakbop. Siz istalgancha xarid qilib, elektromobil, tasavvur qilyapsiz, 1000 so'm, 2000 so'mlik mahsulotlarni xarid qilib, aynan siz elektromobil yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Ta'kidlab o'tganimdek, siz bizga promokodlarni kodini yuborish orqali ikki xil yo'nalishda taqdirlanish kutyapti. Birinchisi, random programmasida bizga shunchaki promokod yuborganlardan albatta aniqlaymiz. Ikkinchisi, bizda top 10 talik bor va aynan mana shu top 10 talikdan agar siz ko'proq promokodlar orqali reyting ballaringizni yuqori qilib borsangiz, sizni alohida aniq tasdiqlaydigan jarayonimiz ham bor. Ya'ni qancha promokod ko'p yuborilsa, sizning reytingingiz 340, 360, 520. Hozir bu jarayonda allaqachon nima deydi, jadallik bilan raqobat kuchaygan. Ko'plab ishtirokchilarimiz allaqachon ko'plab promokodlarni yuborib, top 10 talikda yaxshigina raqobat sekin yuzaga kelyapti. Va shunaqa ma'lumotlar, do'stlar, o'zi aslida efirimiz birinchi sanada bo'lishi kerak edi. Bo'ladi ham, reja bo'yicha aniq o'tkazishimiz kutilyapti. 15 sentyabr, 1 oktyabr, ya'ni oyning ikkita sanasida o'tkazib kelishni reja qilganmiz. Lekin nima uchun biz bugun 7 avgust kuni dabdurustdan Lily brendi efirga chiqdi? Nima uchun o'zi hali 1 sentyabr kelmadi degan savollar agar sizni qiziqtirsa, biz bugun shunchaki sizni xursand qilish uchun 1 avgustdan 7 avgustga qadar bizda mahsulot xarid qilgan ko'plab, demak, ishtirokchilar, promokod yuborganlarga aynan mana shu Redmi telefonlarini o'ynaymiz. Redmi 15S. Menimcha, Redmi eng pishiq, eng mustahkam, quvvati ham uzoqqa yetadigan, xalqchil tilda aytganda ro'zg'orbop telefon hisoblanadi. Menimcha, hamma maza qilib buni ishlatsa kerak. Bunaqa telefonlar soni bizda 3 ta, ya'ni bugungi efir davomida 3 ta telefonni chiroyli qilib birgalikda topshiramiz. Lily brendi sizlarni xursand qiladi. Yana ma'lumotlar ko'p. Yana bildirishda davom etamiz, yana aytishda davom etamiz. Hozir esa menimcha randomni ishga tushirib, birinchi, ikkinchi, uchinchi g'oliblarimizni aniqlashni boshlaymiz. Ma'lum qilishlaricha, bizga telefon raqamlarini ham berishadi. Telefon raqamlari ham ekranda ko'rinadi va biz to'g'ridan to'g'ri efirda ular bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Men tayyorman. Agar randomni ishga tushirish imkoniyati bo'yicha texnik tayyorgarliklar nihoyasiga yetgan bo'lsa, boshlayman. Bu ko'rinadi efirda, hammaga ko'rinadi. Man bundan xursandman. Siz ham agar randomni to'g'ridan to'g'ri ko'rib turgan bo'lsangiz, bu yaxshi, chunki halol, shaffof, adolatli, hech qanday ko'zbo'yamachilik yoki bo'lmasa kimnidir aldash holatlari bo'lmaydi. Random nimaligini siz yaxshi bilasiz, bilmasangiz aytib o'tmoqchiman. Bu elektron g'oliblarni aniqlash tizimi. Bu zamonaviy lotereyalarda keng qamrovda foydalanish ommalashgan jarayon hisoblanadi. Bu ishtirokchilar soni 2641 ta ishtirokchilar soni bor. Xo'p, g'olib 3 ta. 2641 ta ishtirokchini ichidan hozir biz random orqali aniqlaymiz. Random bizga balki 870-ishtirokchini chiqarib berar, balki 113, balki 1747 ishtirokchini chiqarib berar. Buni bilmaymiz, buni vaqt ko'rsatadi. Random eng ishonchli manba, bu texnika, bunga hech qanday sun'iy ta'sirlar o'tkazib bo'lmaydi, ayniqsa jarayon davomida u istalgan raqamni tanlash mumkin. Bu istalgan raqam esa sizniki bo'lishi mumkin. Mirzohid, demak, birinchi g'olibni aniqlaymiz. G'olibimizni telefonlari, demak, Redmi 1 2 3. Randomni ishga tushirishga tayyormiz. Kuzatamiz. Marhamat. Random bizga ko'rsatadigan raqamni hozir ko'ramiz. Chiqdimi raqam? Xo'p. Chiqdi, adashmasam. Ko'rindimi? Xo'p, yaxshi. 94lik. Bizda birinchi g'olib aniqlanyapti. Ularning qanaqadir kodi yoki raqami ko'rindimi hozir bizga? Demak, bizda birinchi g'olibimiz aniqlandi. Faqat telefon nomerlari Farg'onadan chiqdi birinchi g'olibimiz. Farg'onadan. Nomerini beringlar. Bir daqiqa, mana sal yaqinroqdan ko'ring. Tushunarli. Hurmatli do'stlar, demak, hozir bizda birinchi g'olibimizni aniqladik. Qandaydir sifr raqamlari menga ko'rinmadi, lekin telefon nomerlari va Farg'onadan ekanliklari aniqlandi. Kelinglar, telefon qilamiz. Ba'dan ko'ringlar. Ovqat kamerada turibsan. Xo'p. Raqamlarni ayting bo'lmasa. 94lik Aytinglar raqamni. 042 0093 94lik 042 0093. Lili brendi tomonidan mahsulot xarid qilgan va kodlarni bizga yuborgan birinchi ishtirokchimiz Redmi yutib olyaptilar. Qanaqa yoqimli xabar. Abonent apparati o'chirilgan. Xo'p. Biz yana bir bor bog'lanib ko'ramiz. 94lik 042 0093. Ularning telefon raqamlari ochiq ko'rsatyapti. Abonent band. Abonent band. Redmi telefon yutganini eshitib qoldilar shekilli. Yana bir marta bog'lanishga harakat ko'ramiz hozir. Abonent band. Iltimos. Xo'p, 3 marta qo'ng'iroq qilib ko'rdim. O'zi qoidasi bo'yicha, reja bo'yicha 3 marta bog'lanishimiz kerak bo'ladi, lekin mayli, shu inson hurmati uchun men 4-marta bitta telefon qilib ko'raman. Agar yana bog'lana olmasak, Redmi'ning keyingi egasini aniqlashda davom etamiz. Qani omadlar bormikin? Abonent apparati o'chirilgan yoki Abonent apparati o'chirilganligi sababli biz Redmi'ni boshqa ishtirokchiga berishga qaror qildik. Bizni texnik yordam Mirzohid aka, marhamat, randomni yana bir bor ko'rsatamiz va biz yana 2600 nechta ham ishtirokchining ichidan keyingi g'olibimiz, keyingi g'olib emas, o'zi birinchi g'olib aslida boshqatdan aniqlab ko'ramiz. Bizga Instagram obunachilarimizga shu ekranimizni ham ko'rsating. 2641 ta. Hozir kadrda ko'rinmayapman, nima? Xo'p, men yaqinroq boray ozgina. Xo'p, demak, 2641 ta smartfon Redmi 15. Aylantiramiz, ketdik. Lili brendi tomonidan biz Redmi telefon egasini hozir aniqlab olamiz. Y Yo'ldoshev. Gap bo'lishi mumkin emas. Ismlarni o'qiy oldim. Y Yo'ldoshev, Surxondaryo ko'rinyapti. Men telefon nomerlarini shaxsan o'zim yozib olaman. Xo'p, 97 960 06 60 bo'ldi. Mani kadrda ko'rsatinglar. Biz hozir Surxondaryo Y Yo'ldoshev, balki Yo'ldoshali Yo'ldoshev, Yo'lbarsbekdir, Yigitalidir. Hozir o'zlari bilan tanishamiz. Lekin Surxondaryodan ekanliklari aniq. Qizil dezdilar betimga. 97 960 06 60 Surxondaryo lokatsiya ko'rsatyapti. Familiyalari Yo'ldoshev. Oling. Sizga Redmi yutdingiz deb qilyapman, jon aka. Bu nimadan dalolat berishi mumkin? Nima deb o'ylaysizlar? Qizillab qo'yaptilar. Bugun hech kim Redmi yutgisi kelmayapti. Shu bittasini o'zim olib ketaman oxiri. Yoki shu yerdagilar bilan bo'lishib olamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yo'q, rahmat. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Sizga yaxshi xabarlar aytaman deb telefon qilyapman, qizilni bosib qo'yapsiz. Aka, bir muxlisingizman aka, man buncha tayladim aka. Voy, mashalloh. Hozir efirni ko'ryapsiz-da, eng qizig'i. Men yutdim deb 97 deganda o'chib tashlayveryapman akajon. Ey, tabriklaymiz, tabriklaymiz. Hozir efirdan qilyapman sizga, to'g'ridan to'g'ri efirdan. Ko'ryapsiz-a mani efirda hozir, a? Aka, sharcha o'chib tashlayapman men. Gap bo'lishi mumkin emas. Yo'ldoshev, ismingiz nima? Yoqubjon. A? Qozog'iston. Yoqubjon. Yoqubjon, Yo'ldoshev Yoqubjon, Surxondaryo qayeridan? Qayer? Qiziriq, Qiziriq. Qiziriq tumani, Surxondaryo viloyati Qiziriq tumanidan. Yoqubjon aka, sizni tabriklayman. Mana shu agar meni hozir efirda ko'rib turgan bo'lsangiz, Lili brendi tomonidan 1-dan 7-avgustgacha mahsulotlarimizni olib, promokodlarni jo'natganlar orasida bo'lgan ekansiz. Redmi telefonlar muborak bo'lsin aka, tabriklaymiz. Qutlug' bo'lsin. Rahmat. Endi sizga bu meni o'zim shaxsiy nomerim. Sizga o'z operatorlarimiz bog'lanishadi. Gaplashasiz va buni pochtadan jo'natib yuborasizlar, taksidan men bu tashkilotchilarimiz masalasi Surxondaryoga yuboramiz. Qo'limda turibdi bu narsa. Men o'zim hozir Farg'onada turibman. Sizga yetkazamiz. Hali shuncha uzr aka, bosmasman nima, kim chiqsa ham ko'tarmay efirda ko'rib o'tirdim. Ha, man teryapti o'zimda. Rahmat, olib qo'ying mana, olib qo'ying. Bittasini olib qo'yasiz. Yoqubjon aka, tabriklaymiz. Rahmat, rahmat aka. Xayrli bo'lsin. Lili brendidan mahsulotlarni xarid qilishda davom eting. Muborak bo'lsin. Rahmat. Surxondaryo, birinchi Redmi Surxondaryo, demak, Qiziriq tumaniga yo'l oldi. Yoqubjon akani tabriklaymiz. Ismlarini topa olmadim. Yerga ketadigan hamma ismni aytib ko'rdim, lekin Yo'ldoshev Yoqubjon aka bizni birinchi Redmi egasiga aylandi. Tabriklaymiz. Yana Instagramimizni monitorga qaratib berasiz do'stim va biz hozir ayni fursatlardan boshlab ikkinchi Redmi egasini aniqlaymiz. Ketdik. Smartfon Redmi 15 zo'r telefon. Ketdik. Mehriniso, Mehriniso. Qanaqa chiroyli ism. Mehriniso Surxondaryo. Nima bugun Surxondaryoliklar kelishib olishganmi? Redmi'ning hammasini Farg'onadan yutib olamiz deb kelishib olishgan chog'i Mehriniso bugun bizda ikkinchi g'olibga aylanyaptilar. Men raqamlarini o'zim terasim bo'ldi, terib bering menga. Xo'p. Iltimos. Kadrda ko'rsatasiz mana. Mehriniso Surxondaryo ikkinchi Redmi egasi. Aytib qo'ying, mabodo telefon qilamiz, olmasalang boshqa odamga beramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nima deysiz? Yaxshimisiz? Salom beryapman. Assalomu alaykum. Va alaykum, zo'rmisiz, yaxshimisiz? Rahmat. Sizga bir yaxshi xabar bilan telefon qilyapman. Ha? Lili brendidan biror narsa olganmidingiz? Chipsmi, qurutmi, suvmi? Ha, chiqarigini olganman bir коробка. Keyin nima bo'ldi? Keyin nima qildingiz? Tashladim. Promokoddan yubordingiz. Ha, Qaysi число da? 55 ta tashladim, 55 ta. O, 55 ta. Erinmasdan 55 ta yubordingizmi? Ha, erinmay 4 kun tashladim, ko'zlarim og'rib. Voy, Mehriniso, tabriklaymiz. Redmi yutib olyapsiz. Redmi telefonlarini muborak bo'lsin. Olqishlar bo'lsin. Efir ko'ryapsizmi, hozir ko'rmayapsizmi? To'g'risini ayting. Hozir ko'rganim yo'q, ish bilan bo'lib qoldim, lekin 9:00da ko'rishaman deb nima qildim. Hozir siz telefon qilib aytgan. Ana, o'sha efirda olib borayotgan man Hoji Akbarman, Farg'onadan telefon qilyapman. Surxondaryo qayerdansiz? Surxondaryo, Oltinsoy, Bibi Zaynab mahallasidanman. Qiziriq yaqinmi sizga? Qiziriq degan joy yaqinmi yo uzoqroqmi? Qiziriq 2 soatlik yo'lda bizgacha. 2 soatlik yo'l. Bizda Farg'onadan Qo'qongacha bo'lgan yo'l ekanda. Xuddi hozir Qiziriqdan bitta viloyat doshingiz yutib oldilar. Surxondaryoliklar omadli kelyapti. Lili brendidan ikkinchi Redmi'ni yutib olyapsa, buning bilan sizlarni muborakbod etamiz, tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Rahmat. Siz bilan bog'lanishadi operatorlarimiz. Sizga nasib qilsa yetkazib berishadi. Lili brendida mahsulotlarni takror-takror xarid qilishda davom eting. Men sizni sovg'a yutib olganingiz bilan tabriklayman. Uydagilar hammalarini tabriklab qo'ying. Rahmat, xo'p, rahmat sizlarga Rahmat. ham. Surxondaryo, nimalar qilyapsizlar bugun a? Ikkinchi telefonni ham yutib olding. Bir vodiyga ham adashib chiqsinmi yo Toshkent yutadimi bugun? Xullas, bizda telefonlar soni bitta qoldi. Aziz do'stlar, yana bir bor ta'kidlab o'tmoqchimiz. Lili brendi ko'rib turganingizdek Omad kaliti shou dasturini ishga tushirgan va siz aynan mana shu shou dasturida ishtirok etishingiz uchun juda ham oddiy sababni qilishingiz kerak bo'ladi. Kadrda ko'rinyapman, a? Oddiy sababni qilishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni Lili brendi 1000 so'm, 2000 so'm turadi. Juda ham arzon, cho'ntak bob desak ham bo'ladi. Bundan qancha ko'p olsangiz ham cho'ntagingizga bilinmaydi. 1000 so'm, 2000 so'm turadi. Mana shu Lili brendi mahsulotlari, chipslari bor, suvlari bor. Demak, hamma turdagi mahsulotlari bor. Shu mahsulotni siz xarid qilasiz. Albatta xarid qiling. Birinchi o'rinda O'zbekistondagi hamma savdo markazlarida, savdo do'konlarida, hatto kichkinagina haligi rastalar bo'ladi-yu. O'shaqa rastalarda ham topiladi Lili brendidan va albatta siz bu mahsulotni olganingizdan so'ng mana bu yerda promokodlar bo'ladi. To'sib qo'yilgan, xuddi lotereyada o'chiradigan joyi bo'lardi-yu, bilasiz, hammamiz bilamiz, lotereyada o'chiradigan joyi bo'ladi. Xuddi shunaqa lotereyaga o'xshagan o'chiradigan joyi bor. Shunda o'chirasiz, tagidan raqam chiqadi. Nechta raqam chiqadi misol uchun? 7 ta, 8 ta raqam chiqadi. Siz o'sha raqamlarni o'chirib, bu yerda bot bor. O'sha Lili brendining Telegram botlari bor, botga yuborasiz. Keyin siz loyihamizning ishtirokchisiga aylanasiz. Bitta mahsulot promokodni yuborasiz. Undan tashqari asosiy jarayonlar, ya'ni asosiy sovg'a beradigan tadbirlarimiz, eslab qoling. Oyni 1 va 15 sanalarda qilishni reja qilganmiz. Bugungi efir bo'lsa, shunchaki sizlarni xursand qilish, rag'batlantirish uchun 1-dan 7-gacha Lili brend mahsulotlarini xarid qilgan, demak, ishtirokchilarga buni biz sovg'a sifatida beryapmiz. Sovg'a ham nima, oddiy narsa emas. 3 tadan Redmi yaxshi telefonlarni sovg'a qilyapmiz. Agar siz 1-dan 7-gacha promokod yuborgan bo'lsangiz, randomimizda chiqib qolasiz. 2641 tami ishtirokchi ishtirok etyapti. Hozircha ikkitasini Surxondaryoga berdik. Bizda bitta telefon bor. Ya'ni top 10 talik haqida ham alohida ma'lumot bermoqchiman. Siz Lili brendining chipslardan, qurtlardan, suvlardan, mahsulotlardan xarid qilib, qancha ko'p bizga promokodni yuboradigan bo'lsangiz, top 10 talikka kirish imkoniyatingiz bo'ladi. Top 10 talik nima? Bu yerda alohida ballar sistemasi shakllangan, ya'ni siz mana shu ballar sistemasida reytingingizni yuboradigan promokodlaringizni soniga qarab oshirib borasiz. Misol 20 ta yuborsangiz, 20 ta ball bo'ladi, 57 ta yuborsangiz, 57 ta bo'ladi. Hozircha 10 talik allaqachon shakllangan, musobaqa davom etmoqda va 1 sentyabr kuni biz top 10 talikni ham alohida chiroyli qilib taqdirlab olamiz. Undan tashqari umumiy promokod yuborganlarga 10 tadan oshiq qimmatbaho maishiy texnika vositalari va elektromobilni ham va'da qilyapmiz. Demak, hozir efirimizni eng kulminatsion nuqtasiga yaqinlashyapmiz. Random efirda kadrda Redmi, ikkita Surxondaryo va hozir menga juda ham qiziqarli 3 telefon qaysi viloyatga ketarkin? Ketdik, Mirzohid aka, qo'lingiz yengil kelsin. Qani? Bizda 3 ta nuqtali nik egasi bor ekan. 3 ta nuqta. Uchta nuqta qayer? Namangan. Hozir aytib turgandim, hozir aytib turgandim. Adashib vodiyga ketib qolarmikin, deb turgandim. Namangan bizda hozir 3-Redmi egasi, aytib qo'yay. Aytib qo'yman, efirda aytgan gaplarim ko'pi bo'lib ketadi, lekin shunga yaxshi gapirib turaverasiz. Hozir men aytib turdim, Namangan vodiyga ketib qolsammi yo Toshkentmi deb turgandim. Mana. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Opa, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Bir yaxshi xabarlar, yaxshi yangiliklar aytay deb sizga telefon qilyapman-da. Yaxshi. Shunday xursand bo'lasiz-da hozir. Lili brendidan nima sotib olgandingiz? Lili degan mahsulotlar nimasini sotib olgandingiz? Bolalarim крышки nimadirlar sotib olgandi. Keyin nima qildingiz? Uni ko'zini jo'natgandik qiziqib. Nechta jo'natdingiz? Bir dona. Bir dona. Ha, bir dona jo'natdingiz xolosmi? Shu bitta jo'nat, ko'proq jo'natganingizda yutardingiz-da. Nima yutardik? Ko'p mashina yutishingiz mumkin, telefon yutishingiz mumkin edi. Hozir bitta jo'natibsiz, bu yuqi bo'lmaydi-da bir donasi. Shunga hozir o'ylanib sizga telefon qildik, nima bo'ladi bir dona deb. Ha, xursand qilib olsangiz bir uy yutib olmamdimmi? Mayli, bir dona ham o'tadi. Siz Lili brendidan Redmi telefonlarini yutib olyapsiz. Bitta olqishlar bo'lsin. Siz bilan tanishib olaman. Qayerdansiz? Ismingiz nima? Namangandanmi? Namangan qayeridan? Namangan ham katta joy. Namangan rayon Toshbuloqdan. Toshbuloqdan, Namanganning Toshbulog'idan. Ismingiz? Arafat. Arofatxon opa, 3 ta g'olib aniqladik bizda. Ikkitasi Surxondaryodan chiqdi. Uchinchisi Vodiy deb taxmin qilib turdik, rostdan ham Vodiy bo'ldi. Namanganga Redmi telefonimiz yo'l olyapti. O'zi qanaqa telefon ishlatasiz? Men Redmi ishlataman. Ana Hasan Husan qilib ishlatib yurasiz. Yo'q, endi buni turmush o'rtog'ingizga, o'g'lingizga, farzandingizga yoki ana shu Lili chipslarni olgan farzandingizga sovg'a qilishingiz mumkin. Rahmat. Qanaqa? Tabriklaymiz. Endi mana shu telefon egalari, operatorlarimiz bog'lanishadi siz bilan. Chiroyli qilib topshiramiz, Xudo xolasa. Tabriklaymiz. Lili bilga sodiq bo'ling, ko'p mahsulotlarimizni xarid qiling. Yana bitta qo'shimcha qilaman. Bo'ldi, hozir yana sovg'a bormi? Yana bitta qo'shib Yana bitta 4-telefon bor. Voy. Buni menga bersalar bo'lmaydimi? Qaranglar, hozir bizda yaxshi yangilik bo'lyapti. Demak, rahbariyat rosa ruhlanib ketdi, xursand bo'lib ketdi. Ya'ni sizlarning emotsiyalaringdan, sizlarning xursandchiliklardan. Men bitta narsani takror-takror aytyapman. Bu sovg'alar, bu loyihalar hammasi mijozlar uchun, sizlar uchun, Lili brendini tanlaganlaring uchun aynan mana shunday telefonlar, mashina qo'yishyapti. Ko'ryapsizlarmi? Agar siz Lili brendi mahsulotlarini xarid qiladigan bo'lsangiz, 1-sentyabr kuni avtomobil yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun faollashamiz. Ertadan do'konga chiqamiz. Bolalarni bog'chaga olib ketayotganda, shuni qo'liga olib bersangiz, xursand bo'lib ketadi yoki keladi. Yoki bo'lmasa uyga ketayotganingizda shu mahsulotlarni oling. Hamma do'konda bor. Farg'ona, Marg'ilon, Toshkent, Qo'qon, Surxondaryo, Nukus, Samarqand hamma joyda Lili bormi deysiz? Chipsimi, qurutimi, suvlarimi hammasidan topsa bo'ladi. Olganingizdan keyin mana aytib o'tgandek promokodlar bor. Promokodlarini o'chirib bizga jo'nating va omadli ishtirokchiga aylaning. Halol, shaffof bo'lyapti. Ko'ryapsizlar, odamlarning emotsiyalari ham to'g'ridan to'g'ri efirda shunchaki chiqyapti, bittada yutishyapti. Rejadan tashqari Redmi qo'yilyapti bizda. Namangan, ikkita Surxondaryo. To'rtinchisini aniqlagan ketdik. Efirga qarating. Marhamat. Xo'p, Mirzohid aka ismli bir akamiz super operator, super montajchi. Mana hozir qo'lingiz yengil kelsin Mirzohid aka. Nima bo'larkin? Kimi taqdirini hal qilarkinmiz hozir? Ketdi bizda sabr qilib oxiri sabr nikli ishtirokchimiz yana bir Redmi'ni Namanganga olib ketadilar. Qoyil qolish kerak. Bugun demak, Surxondaryo bilan Namangan viloyati ishtirokchilari, muxlislarimiz kelishib olishgan shekilli. 4-chisi ham mana Namanganga yo'l olyapti. Menga telefon qilib berasizlar. Hech bo'lmasa bittasini Farg'onaga chiqaraylik degandim, bo'lmadi baribir. Ikkinchi ham Namanganga yo'l olyapti. Xo'p, Telegramda niklari sabr ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi. Uzr, kech kirganda men sizni bezovta qildim. Bir yaxshi xabar bilan telefon qilyapman. Yaxshi xabarimni eshitishga tayyormisiz? Tayyorman. Lili brendidan nima olgandingiz? Lili mahsulotlar, chips, suv qurutlaridan nima olgandingiz? Yo'q, anaqa olgandim. Nima edi? Kirishga olgandim. Kireshki. Ha, demak, chipslarimizdan, mahsulotlarimizdan. Gap bo'lishi emas. Keyin nima qildingiz? Jo'natdim. Jo'natdingiz. Nechta jo'natdingiz? Bilmayman işte. Ha? Bilmayman 20 tada shu. 20 ta, erinmasdan 20 ta jo'natdingiz. Sabr qilib jo'natibsiz-da, 20 tadan sabr qilib jo'natgan ekansiz. Hozir siz jonli efirda hamma sizni eshitib turibdi, Redmi telefonini yutib olyapsiz. Bitta olqishlar bo'lsin. Tabriklayman. Xursandmisiz? Albatta. Xursandga o'xshamayapsiz-u. Yo'q, uxlayotganmidingiz? Yo'q, xursandman. Ha. Uyquda uyg'ongan odamdaqa gaplashyapsiz. Chunki men siz uxlayotgan bo'lsangiz, men sizni bezovta qildim, uyg'otib yubordim deb o'ylayapman. Yo'q. Yaxshi. Qanaqa telefon ishlatardingiz o'zi? O'zim Redmi ishlataman. Redmi. Ana sizga yana Hasan Husan ikkinchi Redmi. Sizdan oldin yutib olgan ishtirokchimiz ham namanganlik ishtirokchi ekan. Siz Namangani qayerdansiz? Namangan shahar. Namangan shahar. Mikrorayonlari bor-a, Namangan shahar ham katta joyi. Ha. Tabriklaymiz. Namangan shahridan. Ismingiz kim? Muqaddas. Kim? Muqaddas. Muqaddasxon opa, tabriklayman. Lili brendidan yana mahsulot oling. Kodini ko'proq jo'nating. 1-sentyabr kuni mashina o'ynayapmiz. Elektromobil yutib olasiz. Endi 20 ta jo'natgan ekansiz. Bu safar bir 400 ta jo'natib ko'ring-da. Siz bilan 1-sentyabr kuni mashina yutdingiz deb gaplashamiz nasib qilsa. Ha. Kelishavdik-a? Olib kelsa. Rahmat. Mana shu telefonni egalari operatorlar bog'lanishadi, sizga sovg'ani yetkazishadi. Hop, Rahmat, rahmat, salomat bo'ling. Hop. 8-dan 15-gacha shu yangi yana bitta e'lon beradi. 8 dan 15 gacha Mana shunaqa tushungan promokodlar yana bitta o'yin qiladi. O'yin o'ynaladi. 8-dan 15-gacha. Xo'p, demak, mana hozir juda yaxshi ma'lumot 8-avgustdan 15-avgustgacha bo'lgan jarayonda siz, ya'ni kunlar ichida demak, mahsulotlarni olib promokod yuboradigan bo'lsangiz, xuddi mana shunday katta shoular oldidan, katta konkurslar, ya'ni 1-sentyabr arafasi, hali 1-sentyabr kuni mashina o'ynaydigan efirimiz alohida, uni arafasi sizlarni xursand qilish uchun shunaqa telefonlarni o'ynar ekanmiz. Necha dedingiz? 8 8-avgustdan 15 avgust, ya'ni ertadan, ertaga ertalab turib siz borib do'kondan mahsulotlarni xarid qilasiz. 15-gacha vaqtingiz bor va efir ham 15 kuni. Efir ham 15 kuni 21:00 da xuddi shunaqa qilib chiqib, sizlar bilan gaplashib, muloqot qilib, sovg'alarni topshiramiz. Yana Redmi beramiz, yana Redmi. Hozir bular iPhone qo'yib yuborishmasa bo'ldi. Xursand bo'lib o'tirishdi bu yerda, hozir egalar bilan birga efir o'tkazyapmiz. Albatta, bular hamma mana shu tashkilotchilar, brend rahbarlarining maqsadi bitta: sizlarni xursand qilish, sizlarni mamnun qilish. Sizlar ham faol bo'linglar, aktiv bo'linglar, promokodlarni ko'p-ko'p yuboringlar. Ko'ryapsizlar, kimdir bitta jo'natgan, kimdir 50 ta jo'natgan. Xullas, nechta jo'natsangiz ham omadingiz kelib qolsa, telefon, bir narsalar, yaxshi yutuqlarni yutib olishingiz mumkin. Yakunlatsak bo'ladi. Demak, do'stlar, bizni efirimiz nihoyasiga yetayotganini ma'lum qilib o'tmoqchimiz. Instagramda, Telegramda bizni diqqat bilan ko'rib borganingiz uchun rahmat. Lili brendiga sodiqligingiz uchun, mijozligingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Sizga har doim yaxshi mahsulotlar tayyorlab, sifatli mahsulotlar tayyorlab, quvonchingizga sabab bo'ladigan daqiqalarda hamroh bo'lishimizdan juda ham umidvormiz va albatta bizga yaqindan ko'mak bergan texnik xodimlar, rahbariyat, tashkilotchilar hammalarga muxlislar, mijozlar nomidan minnatdorlik bildiramiz. Ta'kidlab o'taman, efir so'ngida yana bir bor mahsulotlarimizni ko'p xarid qiling. Promokodlar har birida bor. Bot orqali yuboring. Sizni mashinadan tortib ko'plab qimmatbaho sovg'alar kutyapti. Jonli efirda randomda aniqlab, demak, beramiz. Sizlar bilan Hoji Akbar Jabborov bo'ldi, boshlovchi va albatta efirni yakunlayman. Hammaga rahmat. Ko'rishguncha. Tez.